Assalomu alaykum. Bugungi darsda sizlar bilan turli xildagi xatolarni tutishni o'rganamiz. O'tgan darsimizda faqatgina bitta turdagi xatoni tutishni ko'rgan edik. Ya'ni bizda faylimiz topilmagan edi. Shu fayl topilmaganini tutish ko'rdik. Lekin dasturimizda birdaniga 2-3 ta xato bo'lishi mumkin-da. 2-3 ta xatoni to'g'rilashimiz kerak, tutib olishimiz kerak, to'g'ri keladi. Misol uchun faylni ichidan bitta narsa qaytarayotganda nimadir ichidagi narsa bo'lmay qolishi mumkin. Yoki misol uchun biz sondan string o'girayotganimda, ya'ni parse qilayotganimda qanaqadir xatolar yuzaga kelishi mumkin. Va hokazo, juda ham ko'p xatolar yuzaga kelishi mumkin. Bularni qanaq qilib biz multiple types of exception degani turli xildagi xatolarni nima deydi? Biz catching degani tutish, ya'ni tutishni ko'ramiz. Ushlab olishimiz kerak bo'ladi biz dasturga yaqqa chiqarib yubormasdan. Endi o'tgan safargi xatoni mana fayl topilmadi, hali ham turibdi. Ko'radigan bo'lsak, mana fayl topilmadi deyapti. Endi bizda yana boshqa xato turi ham bor, qaranglar. Misol uchun, bu yerda try ichida yozilaveradi. Reader ichidan read degan metod bor. Bu bizga fayl ichidan o'qiydi, bitta character o'qib, bundan bizga value qiymat qaytaradi. Hozir fayl bo'lmagandan keyin ichidan qiymat ham qaytara olmaydi, to'g'rimi? Bu yerda ko'radigan bo'lsak, shuning uchun bizda mana unhandled exception, IO exception deb ko'rasizlar. IO exception qaytaryapti. Buning ichini o'qa olmaymiz deb. Endi buni tutish uchun yana bitta catch blok yozsak bo'ladi, mana. Bitta yo'li mana IO exception deyman-da. Xo'p, bunga misol uchun xo'p, nima deydi? Ma'lumotni misol uchun o'qib bo'lmadi. Faqat e'tibor beringlar, bittasi ishlaydi exceptionlarni buni tutib olganimiz bilan, faqatgina bittasi ishlaydi. Birinchisi ishlaydi mana bunisi. Buni prosta ushlab oldik xolos. Hop, endi ishlatadigan bo'lsam mana fayl topilmadi deb chiqib keldi. Endi exceptionlarni ketma-ketligi muhimmi degan savol tug'iladi. Ba'zi joylarda muhim. Misol uchun mana qaranglar. File not found'ı ikinci yazıp koysam ki, ben bunu birinci yazıp koysam. Kora diyen bu şey, file not found diye hata haber attı. Et attı, exception java file not found has already been caught dot. Caught yani keçi otken zaman. Tutul bu yanda ot. Yani ben bu uca kıbı gensem buna kıyar oraya. Yani ne yazıyorsun sen ikinci metri dot. Lekin ben bunu ikinci metri yazmayayım ben. Bir oda, ne maket otken de silegi hazı çüntür berama. Kareli. Bir oda, ben bu IO exception mana file not found exception buni inherit qo'ygan. Ya'ni IO exceptionni inherit qo'ygan. Shuni hisobiga buni ichidagi, mana buni ichidagi bor narsalar hozir men sizlarga buni mana buni ichidan ko'rsatib beraman. Xo'p. File not found exception in Java deylu. Xo'p, saytiga kiramiz. Oracle e'tibor bersanglar, mana buni IO exception buni otasi hisoblanadi. Bunga bu extend qo'ygan IO exceptionni. Shuni hisobiga buni ikkinchi marta yozishimiz shart emas. Misol uchun mana buni mana olib tashlasam ham bo'ladi. Prosta ma'lumotni o'qib bo'lmadi deydi, bo'ldi. Mana ma'lumotni o'qib bo'lmadi. Ko'rdinga? Xullas, aytmoqchi bo'lgan narsam mana bu narsa o'zi IO exceptionning ichiga kirib ketadi demoqchiman. Endi xohlasanglar uni ham yozib qo'yamiz. Farqi yo'q. Mana yozib qo'ydim. Buni birinchi yozganimiz sababi bu, lekin ma'mani ichiga kirmagan. Mana bu narsa buni ichiga kirmagani uchun bu xato bermayapti. Xo'p, endi yana boshqa turdagi exception qo'shilsa-chi? Misol uchun, farqi yo'q nima yozishimizni yana bitta tur boshqa turdagini ko'raylik. Misol uchun new deyman. Simple date format deymizda parse qilamiz. Misol uchun ichiga hozircha hech balo yubormayman. Bizda sirasi xato beradi. Ichiga hech balo yubormaganim uchun mana ko'radigan bo'lsanglar, Java text parse exception mana. Parse exception tutilmagan deb. Endi parse exceptionga ham qaraylik. Mana qilib yozib o'tirmasdan shundoq mana bitta bossanglar. Hop. Endi bosganingizda mana bitta mana qizil lampochka paydo bo'ladi.
Hop, add catch clause deb yozib qo'ysanglar, mana catch o'zi qo'shib qo'yadi, mana ko'rdinglarmi? Runtime exception deyapti. Parse exceptionni. Misol uchun parse degani o'girish degani. Biz o'gira olmadik, misol uchun o'gira olmadik. Va hokazo. Xohlaganinglarni yozib tashlasanglar bo'ladi. Qanaqadir xatolik yuz berdimi? Mana mashina qilib bizda ko'plab turdagi errorlarni tutiladi. Ya'ni multiple type of exception tutiladi. Mana bu ikkalasi mana bu narsa buni ichida bor bo'lgani uchun xolasanglar buni o'chirib tashlasanglar ham bo'ladi. Endi sizlarga yana bitta narsa o'rgatib ketaman. Bunaqa kech deb o'tirmasdan mana ko'radigan bo'lsanglar, umumiy message chiqarib bersanglar ham bo'ladi xolasanglar. Agar nima deydi? Misol uchun buni o'chirib tashlaymanda mana parse biz qanaqa handle qilsak bo'ladi? Parse mana amitdan bitta mamlaqa belgi qo'yiladi. I parse exception deb yozib qo'yamiz. Qaraylik. Mana amit tekis yozuvchi. Misol uchun xato sodir bo'ldi deb qo'yaman. Xato sodir bo'ldi. Xolasanglar, birdaniga ko'p kech deb yozurmasdan mana bunaqa qilib yozsanglar, birdaniga ikkita turdagi exceptionni ushladi. Ya'ni bittasi IO exception bo'lsa, ikkinchisi parse exception. Ya'ni ikkita xatolikni birdaniga ushlab ketdik. Bizaga muhim narsa bu yoqda sizlar nima xatolarni qatdan kelib chiqishi emas. Bizda hozir narsa ikkita narsa kelib qolsa, ikkita xatoni qanaqa ushlanishimizni yodlab olinglar bo'ldi. Misol uchun IO exception nima ekan o'zi, parse exception nima ekan o'zi deb bunaqa his qilib yurmanglar. Misol uchun fayl topilmaganda fayl not exception. Xo'p, bizda fayl o'qolmasa, misol uchun IO exceptionning ichida ekan. Misol uchun nimadir o'g'irolmay qolsa, parse exception. Bularni chuqurroq kiramiz hali bularda alohida darslarda. Hozircha ikkita doni agar ko'plab turdagi exception keladigan bo'lsa, qanaqa tutishni o'rganib oldik. Mana ha deb kech demasdan bitta chizuvcha bilan hal qilib qo'ydim, ko'rdingiz? Endi buni ishga tushiraman. Mana xato sodir bo'ldi deb, ko'rdingiz? Mana mana shunaqa qilib turli xildagi exceptionlarni tutamiz.